Bugun sizlar bilan Bibi Mohining dovcha patisiga Get Ready With Me qilamiz. Конечно, men hamma joyda milliy narsa kiyishim kerak, chunki bilasizlar, men milliy narsa sotaman. Shuning uchun o'zimga shunaqa look qildim. Mana bunaqa baletka tanladim, keyin rozовый sumka maksimum tushadi. Keyin qarasam bunaqasi kiyib ko'rdim. Oyim bir baqirganidek futbolka kiyib chiqdim, atirlarim sevib oldim. Keyin qachonlardir zakaz qilib qo'ygan durum bor, chiq taqmaganman. Shu maksimum chiroyliroq ko'rinsin deb taqib oldim. Qo'llarimga bir balola taqdim. Keyin zire taqdim. Umrimda birinchi marta o'shanga emas, uzugim ham bor edi. Bu haqida taqaman deb olib qo'ygandim. Kech qotgan bo'lsam lookimni sizlarga ko'rsatdim. Bibi Mohiga o'zim brendimdan podarka oldim. Rovno soat 3 ga yetib bordim. 3 da boshlanar edi. Keyin o'zlari sahnaga chiqib bizga aytdilar, keyin furshatlarni ko'rsatdik, qanaqa asal qilib tayyorlab qo'yishga, hamma narsadan yeb ko'rishga harakat qilib yeb bo'lmas edi. Keyin bo'lsa sog'amizni borib topshirdik. Rosa xursand bo'lib ketdilar. Shunaqa ham hayotda samimiy, ochiq ko'ngil qiz ekanlar. Juda ham xursand bo'ldim. O'tda ko'p blogerlar bilan tanishdik. И, конечно, mana shu dovchadan yeb ko'rdim. Menga eng yoqqani shu bo'ldi. O'z hayotda bittasini ham yeb ko'rmagandim. Keyin mana bunaqa master-klass ham bo'ldi. Master-klassda bir amaladim shekil. Qizlar shunaqa ochiq ko'ngil. Bitta o'zim bor edim. No, bilinmadi. Женский energiyaga boy, shunaqa ham zo'r bo'ldi. Oxirida dovcha prezentatsiyasi bo'ldi. Shu bilan hammamiz yeb ko'rib kirsilatib, shu bilan uyga ketdim.